Kechalari uxlolmayapsizmi? Yashashga bo'lgan ishtiyoqingiz so'nib boryaptimi? Doim xavotirdamisiz? Bizda 100% tabiiy mana bunday mahsulotlarimiz bor. Buni tarkibida ashvaganda yurakka quvvat, miyaga quvvat beradi. Kardamon bor, kardamonni ildizi bor, rum rayhoni bor, yana bir qancha giyohlarning ildizlari bor. Judayam kuchli damlama. Bu 3 yoshdan boshlab beriladi, ya'ni гиперактивный bolalar ham bo'ladi. O'shalarga ham mumkin. Sizni barcha xavotirlardan Xudo xohlasa xalos etib, hayotga bo'lgan ishtiyoqingizni albatta quvvatga kirgizib beradi va barcha xavotirlardan xalos etadi. Bilasizlar, nevrologический dorilarni ko'pida gormon bor. Bunga siz tez o'rganib qolishingiz mumkin va doim ichib yurishingizga to'g'ri keladi. Shuning uchun mana bu 100% mahsulotdan foydalanib, o'zingizga o'zingiz 100% tabiiy yo'l bilan shifo topishingizga yordam bering.